Assalomu alaykum do'stlar, akukalar, sizlar YouTube'dagi Uzbuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib bitta layk hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2024-yilning 15-iyun sanasi. Bugungi videorolikimizda komplek fura narxini ko'rsatib o'tamiz. Unda biz bugungi rolikimizni boshladik. Ekranda ko'rib turgan fura komplek sotiladi. DAF XF Euro 6 Kron Persev bilan birgalikda sotiladi. Tigachimiz 2015-yil ishlab chiqarilgan. 950 000 km yurgan, holati a'lo. Balonlari yangi ekan, ishlab turgan texnika. Xo'sh, Persevimiz esa 2016-yil ishlab chiqarilgan Kroni. Bu furamizning komplek ravishdagi narxi 52 000 dollar deyilyapti, yana kelishiladi. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerimiz 97 bilan 850 4000 telefon nomeriga telefon qilib, bu komplek fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu komplek furamiz Surxondaryo viloyatida. Sizlar bilan Uzbuxoro kanali admini Utkuriy bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog'u salomat bo'ling.